Assalomu alaykum. Bugundan boshlab biz telekanalimizda Adolat tarozisi nomli yangi dastur namoyishini boshlaymiz. Mazkur dasturda yurtimizda qabul qilinayotgan qonunlar, davlatimiz rahbarining farmon va qarorlari, hukumatimiz tomonidan qabul qilinayotgan qarorlar va bundan tashqari regulation.uz saytida muhokamaga qo'yiladigan qonun loyihalari, turli hujjatlarning ijrosi, yurtimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar, bo'layotgan o'zgarishlar, turli jarayonlar haqida Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, senatorlar, turli vazirliklar vakillari va turli sohalarning mutaxassislari ishtirokida biz ana shunday muhokamalar, sharhlar berib borishga harakat qilamiz. Va dasturimizning bugungi birinchi sonida yaqindagina prezidentimiz tomonidan imzolangan yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yilida amalga oshirishga doir bo'lgan davlat dasturida qayd etilgan turli bandlar, u yerda amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar haqida suhbatlashamiz. Suhbatimizni Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Muhammadjon Valiyev bilan boshlaganimiz ma'qulroq nazarimda. Muhammadjon aka, aytingchi, mana shu davlat dasturining muhokamasi qay tarzda o'tdi? Vazirliklar, deputatlar o'rtasida qandaydir muhokamalar bo'lgan, albatta qo'mitalar orasida. Shular haqida ozgina ma'lumot bersangiz dastlab. Assalomu alaykum. Umuman olganda, mana bu yilgi davlat dasturini qabul qilinishi O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2017-2021 yillarda demak, O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishni 5 ta ustuvor yo'nalishdagi harakatlar strategiyasini yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yilida bajariladigan ishlar hamda davlatimiz rahbarini, demak, 2020 yilning 29 dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi va xalqiga murojaatnomasidagi vazifalardan kelib chiqqan holatda tashkillashtirildi. Demak, davlat dasturi bir nechta veb-saytlarda muhokamadan o'tkazildi. Bu o'sha strategy.uz, jamoatchilik.uz hamda regulation.gov.uz saytida ham muhokamadan o'tkazildi. Ushbu muhokama jarayonida umumiy olganda 2000 dan ortiq takliflar kelib tushdi. Biz ushbu takliflarni o'rganish jarayonida ham bevosita qatnashdik. Umuman har bir fraksiya, har bir qo'mita davlat dasturini o'z sohasi, o'z kesimi yo'nalishida alohida bandma-band ko'rib chiqdi. Va shu ko'rib chiqish jarayonida albatta bahs-munozaralar bo'ldi. Ayniqsa o'sha ajratilayotgan mablag' yuzasidan har bitta o'sha tegishli vazirlikni mutasaddilarining fikri o'rganildi. Bu bo'yicha deputatlarimiz tomonidan bir qator o'zlarini o'ylantirib yurgan, o'sha o'zini hududidan kelib chiqqan holatda, o'zini sohasidan kelib chiqqan holatda takliflarini berdilar. Ushbu takliflar umumlashgan holatda ushbu farmonda o'z aksini topdi. Mana hozirgi kunda 273 ta banddan iborat dastur qabul qilingan bo'lsa, ushbu dasturda, demak, nafaqat Oliy Majlis Qonunchilik palatalari deputatlari, balki mahalliy kengash deputatlari hududlarda ham o'sha jamoatchilik bilan, aholi bilan bir qator suhbatlar o'tkazdilar. Ana o'sha suhbatlarda ko'tarilgan masalalar, dasturni yanada takomillashtirish, ertangi kunda mana shu dasturni keng jamoatchilikda, demak, aholini rozi qilish, aholini orasidagi o'sha ularda kundalik muammolarni yechishga qaratilgan bir hujjat bo'ldi desak ham bo'ladi. Dasturda ko'plab masalalar qamrab olingan. Bu o'sha 5 ta yo'nalishda har birida alohida bir muhim bir yo'nalishlar bor. Biz bularni umumlashtirilgan holatda o'sha yalpi yig'ilishimizda ham o'rgandik. Endilikda mana shu davlat dasturini qabul qilinishida bir ahamiyatli tomoni shundaki, har chorakda o'sha hukumat tomonidan qilingan ishlar bo'yicha Oliy Majlisga hisobot berib boriladi va o'sha bajarilgan bandlar bo'lsa, bajarilganligi, agar bajarilishi qandaydir sababga ko'ra kechikayotgan bo'lsa, nima sababdan kechikayotganligi hamda, demak, dasturni yanada mukammal bajarish uchun takliflar berib boriladi va maqsad mana shu yil yakunigacha belgilangan o'sha dasturni to'liq hajmda bajarish. Buning uchun o'sha moliyaviy mablag'lar ko'rsatilgan, alohida, demak, bunga kim mas'ul bo'lgan idora ko'rsatilgan, mana shu idoralar bilan hamkorlikda ishni yo'lga qo'yish belgilab olindi. Turli vazirliklardan, tashkilotlardan takliflar beriladi, yig'iladi, hammaning fikri, mana jamoatchilik fikri, 2000 dan ortiq takliflarni o'rganibsizlar. Bu juda ham yaxshi, chunki asosiysi shu odamlarni muammolarini hal qiladigan, xalqimizni bir rozi qiladigan, ertaga bir baxtli hayot kechirishini ta'minlaydigan hujjatlardan bittasida bu. Albatta, xalqni rozi qilish bu davlatimiz rahbari tomonidan hozir olib borilayotgan eng muhim
siyosat. Bu davlat dasturi ham mana shu xalqni rozi qilish yo'lidagi bir eng muhim hujjatlardan biri va unga turli vazirliklar ham o'zining bir hissasini qo'shgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Hayotjon aka, siz mana iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligining mutaxassisisiz. Mana shu davlat dasturining tuzilish jarayonida vazirlik ham ishtirok etdimi, o'z takliflarini berdimi? Umuman bu jarayon vazirlik doirasida qanday kechdi? Assalomu alaykum avvalambor hammaga. Albatta, bu davlat dasturi deganda bu 2021 yil davomida barcha bajaradigan, amalga oshiriladigan ishlarimizni bir boshlab beruvchi asosiy bir hujjat sifatida qaraladi. Ya'ni 2021 yil davomidagi hamma vazifalarimiz, aholi bilan qanaqa ishlaymiz, qaysi toifadagi aholi qatlami bilan qanaqa ishlarni amalga oshiramiz, mamlakatning iqtisodiyotini rivojlantirish bo'yicha nima ishlar bajariladi yil davomida. O'z o'rnida barcha vazirliklar singari iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allik qisqartirish vazirligidan ham barcha sohalar, har bir yo'nalishlar kesimida alohida takliflar taqdim etilgan. Aynan kambag'allikni qisqartirish yo'nalishi bo'yicha agar aytib o'tadigan bo'lsak, har bir hududdagi ehtiyojmand aholi qatlamlarining daromadlarini bir oshirishga qaratilgan alohida chora-tadbirlarni ishlab chiqish. Bundan tashqari har bir hududga baho bergan holda, ya'ni o'sha hududni o'zini ixtisoslashuvi, rivojlanish holati, imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda ana shu hududlarni rivojlantirish dasturlarini ishlab chiqish. Bundan tashqari O'zbekistonda birinchi marotaba jahon miqyosida keng qo'llanib kelinayotgan, yaxshi muvaffaqiyatga erishib kelayotgan bir loyihalardan biri, ya'ni aholining minimal iste'mol xarajatlari qiymatini joriy etish kabi takliflar vazirlik tomonidan berib o'tilgan. Aksariyat takliflar aynan mana shu davlat dasturida o'z aksini topdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Mazkur takliflarni berish bu birinchi qadam hisoblanadi. Aynan shu takliflarni o'z o'rnida sifatli ko'zlangan maqsadga erishadigan shaklda amalga oshirilishi bu masalaning asosiy mohiyati deb hisoblanadi. Mana shunday asosiy vazifalardan biri, hayotjon aka to'g'ri aytayapsiz, mana iqtisodiyotni rivojlantirish, shu jumladan kambag'allikni qisqartirish va uzoq muddatli barqaror o'sishni bir ta'minlash uchun bir shunday bir band kiritilgan ekanki, ishsiz a'zolari bor oilalar, shu jumladan haligi temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarga dehqonchilik bilan shug'ullanish uchun yer ajratilar ekan. Bundan keyin 0,1 gektardan 1 gektargacha bo'lgan yer ekanda. Mana Alisher aka, biz yaxshi bilamiz, siz iqtisodchisiz va bundan tashqari tadbirkor insonsiz, qishloq xo'jaligini yaxshi tushunadigan insonsiz. Yer eng muhim kapital deyiladi-da butun dunyo iqtisodiyotida. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu aynan urg'u yer ajratilishiga qaratilganidan qanday maqsadlar ko'zlangan? Endi bu natijasi qanday bo'ladi? Bu bandda aynan shu bandda 0,1 gektardan va 1 gektargacha bo'lgan yer maydonini shu kam ta'minlangan xonadonlarga ajratish bu menimcha inqilobiy o'zgarish deb hisoblasak bo'ladi, chunki yer boqadi. Albatta. Yer boqadi, yer boy qiladi. Agar to'g'ri tashkil etilgan qishloq xo'jaligi ishlarini olib borilsa, mana shu maydonda mehnat qilgan fuqarolar, mehnat qilgan hamyurtlarimiz albatta boy bo'lishadi. Buning uchun faqat bir ikkita narsaga e'tibor berish kerak. Ijtimoiy javobgarlik degan terminni duch keldim. Bu juda ham bizni menimcha juda ham muhim terminlardan biri, shu dasturda ko'rsatilgan. Misol uchun kredit berish, katta miqdorda kredit berish, katta miqdorda shu qayta o'qitishga, hunar o'rganishga mablag'lar ajratiladi. Lekin fuqaro tomonidan bu narsaga nisbatan ijtimoiy javobgarlik ham bo'lishi kerak. Mana shu narsa salomga yarasha alik bo'lishi kerak edi. Salomga yarasha alik bo'lishi kerak. Yerni misol uchun berdikda yerga qaramaydigan inson bo'lsa, bu yerni umri o'tadi, uvol bo'ladi. Mana shuning uchun ijtimoiy javobgarlik qismi ham kiritilganligi menimcha juda ham to'g'ri bo'ldi. Ikkinchi aytilayotgan narsa shu ko'rsatib o'tilganda doimiy barqaror o'sishni ta'minlash. Mana shu qadam orqali doimiy barqaror o'sishni ta'minlash. Aholi yeri bo'lsa, joyi bo'lsa, ertalabdan kechgacha qilishi kerak bo'lgan ishi ma'lum bo'lsa, bu xonadon albatta boy bo'ladi. Bu xonadonda uyiga baraka kiradi, uyiga rizq kiradi.
Misol uchun hozir qanchadan qancha katta-katta miqdordagi yerlar, lalmi yerlar bor, o'zlashtirilmagan yerlar bor. Ularni misol uchun katta fermerlar o'zlashtira olmaydi. Chunki yaxlat katta masshtabda ishlash uchun texnika kerak, boshqa kerak. Agar kichik-kichik bo'laklar bilan kichik-kichik xonadonlarga biriktirib berilsa shu joyda. Shu joyda maksimal darajada daromad qilish imkoniyati aynan kichik xo'jaliklarga mos. Kichik xo'jaliklar shu narsani eplaydi. Katta xo'jaliklarga yoki katta klasterlar bu narsada ko'proq vaqtini yo'qotadi, ko'proq besamara ish qiladi, chunki katta texnika bilan, katta kuchlar bilan bu yerda ishlash qiyin. Lekin oila uchun 1 gektargacha bo'lgan yerda to'liq o'zi eplay oladi bir oila. Lekin men hozir bir narsaga e'tibor beradigan bo'lsak, prezidentimiz to'g'ri ko'rsatib o'tdi. 1 gektardan hozirgi kunda olinayotgan taxminan 2000 dollar atrofidagi daromaddan 5000 dollar atrofidagi daromadga chiqishi maqsad qilib qo'yildi. Mana 5000 dollar endi o'zbekcha anaqada qilinadigan bo'lsa 60 million so'm atrofidagi daromad. 60 million so'm juda ham katta daromad. Masalan, biz kambag'al xonadonga yoki o'sha daftarlarga tushgan insonlarga qancha yordam bermaylik, biz shuncha pul bera olmaymiz. Albatta, oyiga 5 millionni to'lashga to'g'ri keladi. Bu yerda biz bera olmaymiz, lekin biz ularga shu imkoniyatni beryapmiz. Mana shu dasturda aynan shunaqa qo'yilgan urg'ular yer ajratilishi birinchi navbatda, ikkinchi navbatda mana shu hosildorlikni oshirish, lalma yerlarni sug'orishga bo'lgan o'sha artizan quduqlarni qazish va boshqa subsidiyalarni ajratilishi davlat tomonidan qilinayotgan juda ham katta ish bu. Bu orqali misol uchun O'zbekiston aholining juda ham katta qismi, O'zbekistonda 49% aholi qishloq sharoitida yashaydi. Agar shu 49% aholini ichida kambag'allikni qisqartirish uchun qilingan bunaqa katta qadam bizda O'zbekistonda kambag'allikni qisqartirish va kam ta'minlanganlikni oldini olish bo'yicha juda ham katta mardonavor ish deb hisoblasak bo'ladi. Shu kungacha qilinmagan bunaqa ishlar. O'tgan yil bilan bu yilga ajratilayotgan dastur uchun ajratilayotgan mablag'larning summasini ko'radigan bo'lsak, salkam 2 martaga ko'p. Va aynan dasturlar aniq belgilab ko'rsatilgan. Mana shu holatda men dasturni bilan tanishganimda to'g'risini aytsam, xursand bo'ldim. Bu xursandchilik nimada? Manzil aniqlashtirilgan, moliyalashtirish manbalari aniq ko'rsatilgan va summalar aniq hisoblab ko'rsatilgan. Hammani ishi aniq, yelkasidagi topshirig'i aniq, qiladigan ishi aniqdi. Hammani qiladigan ishi aniq bu. Shu tomonda yana ikkinchi taraf, bizda har doim davlat rahnamo sifatida, faqat shu rahnamolik sifatida ketayotgan bo'lsa, hozir ikkinchi tarafga ham qo'yilayotgan majburiyatlar bor. Mana sizga shunaqa narsani imkoniyatini beramiz. Siz tarafdan iltimos, shu narsani to'g'ri yo'naltiringlar. Mana artizan quduqlar, tomchilatib sug'orish uchun bundan tashqari yer haydash, hali urug' ko'chadan pulni endi bu masalan cho'ntagida puli bo'lmagan insonga bu ham xarajatda aka, masalan oson bo'lmaydi u. Shuning uchun bularga bir subsidiya ajratilishi ham belgilab qo'yilgan ekan. Endi bu subsidiyalar qaysi mablag'lardan moliyalashtiriladi, hayajon aka? To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, aynan mana shu yer ajratilganidan so'nggi keyingi jarayon, ya'ni ana shu ajratilgan yerni o'zlashtirish. Bu foydalanilmayotgan yerlar, hozir aytib o'tganimizdek, lalmi yerlar bo'lishi mumkin, o'zlashtirilmagan yerlar hamda fermer xo'jaliklari tomonidan ajratilayotgan yerlar deydigan bo'lsak, bu yerlarni yerga qayta ishlov berish, haydash, urug' qadash, u yerda agar sug'orish imkoniyati bo'lmaydigan bo'lsa, u yerlarda o'sha artizan quduqlarni bir o'rnatish kabi xarajatlarni hammasi ham yana bir qo'shimcha bir imkoniyat sifatida, qo'shimcha qo'llab-quvvatlash shaklida subsidiya ajratish orqali amalga oshirilishi mazkur davlat dasturida belgilab o'tildi. Demak, 7 million so'mgacha ajratiladi. Shu subsidiya mablag'lari esa bandlikka ko'maklashish jamg'armalari, yoshlar jamg'armalari hamda ayollar jamg'armalari shakllantirilgan mablag'lari evaziga mazkur yo'nalishdagi xarajatlarni qoplanishi ko'zda tutilmoqda. O'z o'rnida bu ham har bir o'sha hozir akam ta'kidlab o'tganlaridek, bir oilani oyoqqa turishi uchun, bir ozgina o'zini sharoitini, ijtimoiy ahvolini yaxshilab olishi uchun katta berilayotgan imkoniyat va yordam deb qarashimiz mumkin bo'ladi. Endi masalaning yana bir jihati borda, bu masalaning bir ijtimoiy, bir ruhiy, ma'naviy jihatida. Mana yaqindagina buyuk bobo kalonimiz, Azal mulkining sultoni ham davlat arbobi bo'lgan inson Alisher Navoiy hazratlarining tavallud ayyomlarini bir nishonladik-da.
Alisher Navoiyning bir ajoyib bir hikmatlari bor ekan. Ma'nosi shundayki, qashshoq insonda, kambag'al insonda futuvat bo'lmaydi, futuvat yo'qoladi. Ya'ni mardlik, olijanoblik, ko'nglida bir yorug'lik yo'qolib qoladi degan bir hikmatlari bor ekanda. Endi mana ochig'ini aytish kerak, hayotda hali 5 barmoq teng emas. Hamma har xil masalanda, lekin aynan iqtisodiy qiyinchilik ko'p bo'lgan oilada bir janjal ko'p bo'ladi aka. Bolalarni o'qitish qiyin, davolanish qiyin. Masalan, mana shu jihatlariga ham menimcha e'tibor qaratilgani menimcha muhim bo'lsa kerak, chunki siz mana aynan shu yo'nalishda yaxshi tushunadigan bir ham insonsiz, ham deputatsiz. Mana shu masalaning bu jihatlari haqida nima desak bo'ladi? Masalan, shu ishlar ijtimoiy muammolarni hal qilishga yordam beradimi? Juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Haqiqatan ham demek bandlik masalası bu juda ham dolzarb bir masalalardan bittasi. O'sha insonlarni kambag'allikdan chiqarish bu nafaqat bizning davlatimiz uchun. Bu hozir butun dunyo hamjamiyatini oldidagi ayniqsa pandemiyadan davr va undan keyingi davrdagi katta bir yechilishi dolzarb bo'lgan muammolardan biri hisoblanadi. Agar biz buni yoshlar nuqtai nazaridan, agar dastavval yoshlar nuqtai nazaridan ko'radigan bo'lsak, butun dunyodagi mana shu 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarni, toifalarini agar ko'rsak, ularda ichida tahminan şu 450 milyon atrofidagisi bir iş bilan band, qandaydir mashg'ulotga ega, daromad manbayiga ega. 500 milliondan oshiq yoshlar demek ta'lim dargohlarida ta'lim olmoqda, demek o'zini ustida ishlamoqda. Lekin bu o'rtacha 275 milyon nafar atrofidagi yoshlar esa ta'limdan ham, mehnatdan ham uzilib qolgan. Butun dunyoda. Butun dunyodagi mana shu bu statistik ma'lumotlarga ko'ra, ularda demak doimiy daromad manbayi ega emasligini ko'rsatib turibdi. Shunday. Endi shundan kelib chiqib biz o'zimizda agar ko'radigan bo'lsak, mamlakatimizni aholisini qarib yarmidan ko'proq 55% atrofidagi bu yoshlarni tashkil etadi. 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar va ular bilan ishlash, ularni bandligi, ularda demak ta'limi nihoyatda bir muhim masala, ijtimoiy bir katta bir masala hisoblanib, bunga katta e'tibor qaratilmoqda so'nggi yillarda. Mana shu yoshlarni orasida o'rtacha demak 844 ming nafar, bu degani 17% yoshlarni o'sha doimiy daromad manbayiga ega bo'lmaganliklari ham bu borada qilinadigan hali ishlarni ko'pligini bizga ko'rsatib bermoqda. Endilikda mana o'sha biz shu muammolarni bartaraf etish yuzasidan, davlat dasturidagi o'sha bandlarni ijrosi yuzasidan joylarda muhokamalarda bo'lganimizda, o'zimizni okruglarimizda suhbatda bo'lganimizda shunaqa bir narsani guvohi bo'ldikki, hattoki bir mahsulot ishlab chiqarayotgan, qandaydir bir sohada band bo'lgan yoshlarda ham o'sha o'zini mahsulotini realizatsiya qilish, uni o'sha manba, mana shu daromadga ega bo'lish yuzasidan ham bir qator qiyinchiliklarga duch kelganligi guvoh bo'ldik. Sotishdi bilmaydi. Sotishdi. Qayerga sotishdi bilmaydi. Bu degani marketing jihatdan yoshlarga bir tushuncha berish, ularni o'qitish zarurligiga bir guvoh bo'ldik. Ani endilikda mana shu dasturda belgilanib qo'yildiki, yoshlar bilan ishlashda, mana ayollar bilan ishlashda, ehtiyojmand oilalar bilan ishlashda ularga dastavval motivatsiya berish. Shunday. O'sha motivatsiya berish, ularni olib chiqib ketish vaziyatdan ularga yaxshi ko'mak berish motivatsiya. Endilikda mana shu kabi muammolarni bartaraf etish yuzasidan mahallalarda o'sha 1000dan ziyod o'quv markazlari tashkil etiladi. Mana davlat dasturida belgilab qo'yildiki, ana shu markazlarda ta'lim olib, bu qisqa fursatda o'rganadigan kasb hunarlar bu bo'lishi mumkin. Mana o'sha demak sartaroshlik yoki ayollarga tikuvchilik va hokazo yoki mana elektr bilan ishlash, elektr asbob uskunalarini ta'mirlash bo'yicha ularga boshlang'ich ko'nikmalar berib boriladi va bu uchun ularga manzilli ravishda o'sha o'quv markazlariga ham 1 million so'mgacha miqdorda mablag' ajratib beriladi. Bu ham o'sha davlat byudjetidan beriladi. Davlat byudjetidan buni moliyalashtirish manbayi ham ko'rsatib o'tilgan. 100 milliard so'm miqdorda mablag' ajratilishi dasturda ham ko'rsatib o'tilgan. Buni qanday yutuq jihati, qanday bir nima natijaga olib keladi? Mana shu ko'nikmaga ega bo'lgandan keyin, ularga o'sha aniq bir manzilli tarzda moliyaviy yordam ko'rsatilgandan keyin, ular bilan endilikda o'sha mahsulotini yoki o'sha xizmatini yanada takomillashtirish bo'yicha ishlar olib boriladi. Bu bo'yicha aniq bir dastur bor. Yoshlar 1+1 dasturi deb nomlanadigan dastur ishga tushadi. Endilikda yoshlarni o'sha endi faoliyatini boshlagan, tajribasi yoki bir ko'nikmasi bo'lmagan yoshni yoshi katta bir tadbirkorga biriktirib qo'yiladi. U tadbirkorda bu sohada aniq bir demak o'zida bir xulosasi bor, o'zining tajribasi bor.
u yoshni yo'lga yo'naltirib qo'yish, u yoshni bir sohaga yo'naltirish natijasida yoshga bir ko'mak bersa, ikkinchi tomonga o'sha tadbirkorga qanday foyda keltirishi mumkin? Tadbirkorga katta bir 18 millionlik bozorni ko'ra olish qobiliyatiga ega bo'lgan yoshni bir maslahati, yoshlar ko'zi bilan ushbu o'zini mahsulotiga boshqatdan qarash imkoniyatiga ega bo'lmoqda. Mana shundan kelib chiqib, endi mana o'sha aholini o'zini o'zi band etishi, o'zini mana shu kambag'allikdan chiqarish uchun motivatsiya berilishi, ular bilan endi oldingidek tarzda ishlashdan voz kechib, mahallaba yurib, oilalarga kirib, ularni o'rganib, ularni bugungi kunda qiynayotgan o'sha muammolarini eshitib, ko'nikma berish tizimini yo'lga qo'yilayotganligi ertangi kunda albatta o'zini mevasini beradi. Davlatimiz rahbari mana kuni kecha bo'lib o'tgan yig'ilishda ham, video selektor yig'ilishida ham bir narsani ta'kidladilarki, bu yil 300 ming aholini kambag'allikdan chiqarish zarurligini ta'kidlab o'tdilar. Buning uchun manzilli qanday ishlar amalga oshirilishini alohida ta'kidlab o'tdilar. Shu bilan bir qatorda ayollar masalasiga, o'sha ayollar daftariga kiritilgan ayollarga qanday ular bilan manzilli ishlash yoki yoshlar daftariga kiritilgan yoshlar bilan ishlash, ularga motivatsiya berish bo'yicha ham bir qator vazifalar belgilangan. Ularni endi mutasaddi idoralar, mutasaddi rahbarlar bilan yo'lga qo'yilishi ijobiy jihatdan o'zini samarasini beradi. Albatta, ijtimoiy soha bu davlat dasturini eng katta bir bandi. Ijtimoiy sohada o'sha 93 ta band bo'ladigan bo'lsa, ijtimoiy sohani har bir bandida demak, o'sha ta'lim deymizmi, sog'liqni saqlash sohasi deymizmi, davlat siyosatini ustuvor yo'nalishi bo'lib turibdi hozirgi kunda. Rahmat sizning javobingiz uchun. Alisher aka, endi hammamiz oilamiz bor, bola chaqamiz bor. Davlatimiz rahbari ham ayniqsa mana mehnat muhojirlar haqida so'zlagandi bir gapni, ochiq aytgandi. Bu ish bo'lsa ketmasdi shular. Shu insonlar ham, bularda aybi yo'q, ish bo'lmagan uchun ketishgan. Mana shu yerlarni ajratilishi uyda bir oilada bir tarbiya masalasiga ham bir ta'sir o'tkazar ekanda, ya masalani bir chuqurroq agar tahlil qiladigan bo'lsak. Yer ajratish bu faqat iqtisodiy, ijtimoiy jabhalardan tashqari psixologik elementi ham bor. Psixologik elementi men yer egasiman. Meni yerim bor, meni mulkim bor degan erkak kishida g'urur paydo bo'ladi. Shunday. Mana shu g'ururda meni mulkim, bizani mulkimiz, bizni oilani mulki bu narsa, mana shu narsa bilan shug'ullanadigan bo'lsak, bizni xudo xolasi boshqalardan kam joyimiz bo'lmaydi degan bu psixologik tirgak. Bu oilani shu psixologik tushkunlikka tushib ketgani natijasini yo'qotadi. Odam shu umidni yo'qotsa, umid yo'qotib ishlamay ham qo'yadi. Mana yerimiz bor, chopishimiz kerak, chopiq qilishimiz kerak, o'tini yulishimiz kerak, hosilga qarashimiz kerak deb butun oila shu maqsad sari intiladigan bo'lsa, oilani jipslashuvi bir tarafdan, ikkinchi tarafdan otani tajribasi bolalarga o'tishi, bilmagan narsani, mana to'g'risini ham aytish kerak, bilmagan narsasini bor qo'shnisidan o'rganish yoki mahalladoshidan falonchi aka yaxshi narsani biladi, shuni borib bizga ko'rsatib bersinlar, sug'orish to'g'ri qo'yamizmi yoki boshqa, bu mahallaning orasidagi muhtam tajriba almashuv ham, bir-birini o'rgatish ham, hammasiga bu juda ham katta psixologik ta'siri ham bor, ijtimoiy ta'siri ham bor. Eng muhimi moddiy tarafdan aholi farovonligi ortadi. Men bir narsaga e'tibor bermoqchiman, dasturda umumiy ko'rsatib berilgan, lekin har bir hududda bekordan bekorga davlatimiz rahbari mahallabay ishlaydigan, mahallabay prinsipga o'tiladigan tezisni ko'tarayotganlari yo'q. Mahallada bir mahalla boshqa mahalladan farq qiladi. Geografik joylashuvi, suv ta'minoti, u yerdagi shu an'analar, o'sha qadriyatlar, har qanday har bir mahalla boshqa mahalla biroz bo'lsa ham farqi bor. Region bilan region orasida juda ham katta farq bo'lib qolishi mumkin. Mana shu holatda dasturda ko'rsatilgan bitta narsa bor, kooperatsiya. Kooperatsiya tizimini rivojlantiriladigan. Mana shu narsada agar mahallabay ishi boshlaydigan bo'lsak, bizda xohlaymiz ham, xohlamaymiz ham kooperatsiya boshlanadi. Hamkorlikda ishlash, qo'ni qo'shnilar bir-biriga yordam berishni boshlaydi. Mana falonchi aka katta usta bog'bon. Masalan, u shogirdlarini chiqarib shu daraxtlarga ishlov berish, boshqa-boshqani ular qanaqadir xizmatni oladilar. Qo'shnilarga pullik xizmat ko'rsatishni boshlaydi shu inson. Yonlarda shogirdlarni chiqaradilar.
ve yana bir insan mesela şu şu kasallıklarga karşı kurashishni yaxshiroq biladi. U xuddi şu kasallıklarga kurashish bo'yicha qo'ni qo'shnilarga şu mahallasidagi yon atrofdagi o'sha yangi tadbirkorlarga yordam berishni boshladi. Kimdir transporti bor. Shunday. Yuk transporti bor. O'sha aholini yukini tashib berishdi. Kimdir boshqa qanaqadir. Mana shu bilan mahallaning orasida o'zaro hamjihatlik va kooperatsiya boshlanadi. Mana shu kooperatsiya ne asası, en katta asası mülkdarlar. Her bir insan gibi şey birilgen. 10 sotikten 1 hektar geçe bugün şeraitten kep çıkıp birilgen yerle, mana şu asas bu hizmet kılı olad. Ben bir nesil itibar vermek için, ayrım cöyledi, mana hazır dasturdayım kursatı butilgen, katta miqdarda ailevi tadbirkarlıkke, yok ki başka sahalage, mablağla acilatılışı takitle kursatı butilgen. Endi qishloq sharoitida bu oilaviy tadbirkorlik deganda mol holga ajratiladi. Misol uchun aytaylik, sigiri bor inson, sog'in sigiri bor inson kambag'al deb ayta olamizmi? Yo'q. Chunki sut sotadigan bo'lsa, shu sutda to'g'ri bir sigir bor odam bitta bir sigir bitta xonadonni boqadi. Albatta. Endi shu holatda o'sha sutni sotish imkoni bo'lsagina boqadi. Agar sutni sotish imkoni bo'lmasa, o'zi ichgan bilan bu ko'p narsa o'zgarmaydi. Bu sutni sotish imkonini mana mahalliy hokimiyatlar va joylardagi mutasaddilarga tegishli narsa. Agar sut qabul qilish punktini tashkil qilib, mana shu aholidan har kuni olib kelgan sutiga har kuni pulini beriladigan bo'lsa, bir xil holatlarda bu narsani misol uchun kreditni yopishga qaratish mumkin bo'ladi. Qisman bir qismi kredit yopilyapti, bir qismi aholini o'ziga ketyapti. Mana shu holatda agar mahalliy mutasaddilar kerakli tadbirkorlar bilan hamjihatlikda shu narsani tashkil etadigan bo'lsa, bu regionni, shu hududni olib chiqib ketish lokomotivi qilib ko'rishimiz mumkin. O'sha bozor tamoyillarga asoslangan narxlarda qabul qiladigan punkt bo'ladigan bo'lsa, aholini moli o'zidan o'zi ko'payib ketadi. Chunki bir sigirdan olayotgan daromadiga ikkinchi sigir olinadi, uchinchi sigir olinadi va hokazo yem yetishtiriladi. Bu sotib olgan sutini nima qilamiz keyin? Tadbirkorlik nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsa, aholidan sutni yig'ib, yig'ishtirib olish iqtisodiy jihatdan nomaqbul ish o'zi. Katta firmadan sotib olishda standart bir talablarga javob beradigan sutni sotib olinadi. Aholidan sotib olinganda bu tadbirkorlik uchun hozirgi shaklda, misol uchun qattiq tvorog yoki pishloq chiqarishda juda ham yaxshi rol o'ynamaydi. Men taklifim juda ham qimmat bo'lmagan quritilgan sut ishlab chiqarish uskunalarini olib kelib, quritilgan sut ishlab chiqariladigan bo'lsa, quritilgan sut ishlab chiqarishda sutni har xilligi bilinmaydi. Masalan, bu xonadon bilan bu xonadonni har xil yem bilan boqadi, har xil sut tarkibi har xil bo'ladi. Sutni quritiladigan bo'lsa, bu holatda birinchidan transportirovka masalasi, ikkinchidan tez qayta ishlash masalasi. Shunda sutni qabul qilib, uni yog'ini ajratib, qolganini quruq sutga aylantiriladigan bo'lsa va bizda yig'ish imkoniyati. Eng muhimi biz quruq sutni O'zbekiston import qilamiz. Biz chetdan sotib olamiz-da. Biz quruq sutni chetdan import qilamiz. O'zimizani sutimizni bozori yo'q. Hamma hududda emas, ayrim hududlarda shunaqaki sutni sotadigan joy yo'q. Sutni sotish bo'lmagandan keyin sutga sutchilik yo'nalishiga qaratilmaydi-da, mol go'sht yo'nalishiga qaratiladi. Har bir hududda sutni qayta ishlashda chuqur qayta ishlash uskunalarini olib kelib o'rnatish. Tadbirkorlarga aynan shunda yordam beradigan bo'lsak, bir tadbirkorning biznesi emas bu. Ana shunga sut topshirayotgan butun mahallaning biznesi, butun hududda biznesi bo'ladi bu. Ularga naqd pul har kuni kiradi xonadoniga. Mana bu bilan biz ijtimoiy masalalarni yechamiz, xonadonlardagi muhitlarni yaxshilashtiramiz va to'g'risini aytganda bekorchilarni yo'qotamiz. Bekorchidan xudo bezor deydi. Bekorchilarni yo'qotamiz. Eng muhimi bizda shu. Ana shundan keyin qanaqadir avtomobil sotib olish, qanaqadir hunar o'rganish ishtiyoqi odamlarning ichidan kelaveradi. Chunki kunlik non muammosi, kunlik oziq-ovqat muammosi ikkita sigir bilan hal bo'ldi. Bu yog'i o'sish kerak. Ana shunda taraqqiyot bo'ladi menimcha. Endi masalaning yana bir muhim jihati bor. Ajon aka ishlab kelayotgan, faoliyat olib borayotgan vazirlik zimmasida ham juda ko'p vazifalar qo'yildi-da. Mana shularga ham ozgina to'xtalib o'tsangiz yaxshi bo'lardi.
İqtisodiy taraqqiyot vazirligi tomonidan qisqa muddatga va uzoq muddatga mo'ljallangan vazifalar belgilab olingan. Ya'ni qisqa muddatga, ya'ni istiqboldagi, yaqin istiqboldagi bir kamallik qisqartirish borasidagi siyosatimizni amalga oshirish bo'yicha maxsus konsepsiya loyihasi ishlab chiqilgan. Mazkur konsepsiya loyihasi ham aynan O'zbekistondagi kambag'allikni qisqartirish yo'nalishidagi vazifalarni, qisqa muddatdagi vazifalarni o'zida qamrab olishi nazarda tutilgan. Bundan tashqari Birlashgan Millatlar Tashkilotining taraqqiyot dasturi hamda ko'plab shu xorijiy mamlakatlardagi ekspertlar bilan, mutaxassislar bilan birgalikda 2030-yilga qadar O'zbekistonda kambag'allikni qisqartirish strategiyasi ham ishlab chiqildi, loyihasi. Mazkur loyihaga asosan mamlakatimizdagi bundan keyingi 2030-yilgacha bo'lgan uzoq muddatli bir vazifalarimizni yangicha uslubda shu davrga qadar oshirgan tajribalarimizni inobatga olgan holda xorijiy davlatlarda bir yaxshi natijalarni bir ko'rsatgan usullarni qamrab olgan holda vazifalarimizni amalga oshirish belgilab olingan. Mazkur hujjatni ham 2021-yil aprel oyiga qadar yakunlash hozirda ko'zda tutilmoqda. Bunga asosan davlatimiz rahbari juda ham bir to'g'ri ta'kidlab o'tdilar. Kambag'allikni qisqartirishda yoki bir insonni holatini qiyinchilik holatidan chiqarishda faqatgina unga yordam berish, pul berish yoki bir ko'mak berish orqaligina emas, uni kompleks kambag'allikka qarshi kurashishimiz kerak. Ta'lim jarayoni bor u yerda. Uni bir ichki dunyosi bor, har tomonlama kurashish kerak. Ana shu davlat dasturidan ham kelib chiqadigan asosiy maqsad, asosiy davlat dasturida belgilangan bir har bir banddan kelib chiqadigan mohiyat sizni, bizni, mana shu mamlakatda istiqomat qilayotgan har bir fuqaroni hayotiga bir yaxshilik olib kirish, bir ozgina bo'lsa ham mamlakatimizni rivojlanishiga hissa qo'shadigan vazifalarni belgilab olishi kiritilgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Endi Hayajon aka, juda ham yaxshi fikrlarni aytyapsiz, rejalar haqida gapiryapsiz. Hayajon aka ijro etuvchi hokimiyat vakilida, endi agar hokimiyatlar bo'linish prinsipini olib qaraydigan bo'lsak, xalq uyi deyiladigan parlamentimiz bor. Mana shu ishlarning amalga oshirilishi, bajarilishi lozim bo'lgan rejalar, qilinayotgan rejalarning qanday amalga oshirilayotganligi, bular borasida menimcha parlament nazorati olib borilsa kerak. Endi bu qanday rejalar tuzilgan sizlarda, masalan, Muhammadjon aka, deputatlar bu jarayonda qanchalik darajada faol ishtirok etadi, nazorat qanday olib boriladi, mana shu haqida ozgina to'xtalib o'tsangiz. To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Buni olganda parlament nazoratini bir nechta usullari bor. Bu o'sha parlament nazorati, deputat nazorati kabi usullar mavjud bo'lib, endilikda mana shu davlat dasturini bajarilishi yuzasidan har chorakda hukumatning hisoboti alohida tinglanadi va shu bilan bir qatorda mahalliy kengash deputatlariga ham shunday bir mas'uliyat yuklanmoqdaki, ular o'zini hududidan kelib chiqqan holatda o'sha hududda bajarilayotgan ishlarni demak belgilangan tartibda reja asosida ketmoqdami yoki qandaydir oqsashlar bormi, buni aniqlashtiradilar-da va sessiyalarda demak muhokamaga olib chiqadilar shu mavzuni. Har tarafdan o'rganiladi va qandaydir miqdorda ortda qolish yoki rejadan bir boshqa bir yo'nalishga o'zgartirish holatlari bo'ladigan bo'lsa, bunda o'sha mahalliy kengash deputatlarini ham o'rni juda ham katta bu dasturni bajarilishda ular tomonidan. Shu bilan bir qatorda mana deputatlar, senatorlar har oyda bir marta o'z hududlarida bo'ladilar. Mana o'sha hududda bo'lganlarida hududda demak qanday ishlar amalga oshirilganligi, mana hozir bir qator to'g'ri bir yondashuv bo'ldi. Hududni hududiy kelib chiqishidan nuqtai nazardan rivojlantirish deb aytib o'tildi. Mana misol qiladigan bo'lsak, Farg'ona viloyatini Rishton tumani bor. U yerda kulolchilikka juda ham bir ixtisoslashuv bor. Bu juda ham katta bir natija beradi. Hattoki uni butun dunyoga bir mashhur bir namoyandalari bor ularni. Buni yanada rivojlantirish, mana shuni yoshlarda orasida bu maktabni yo'lga qo'yish va unga bir impuls berish imkoniyati mavjud. Bu deputatlar tomonidan mana o'sha mahalliy deputatlar bu o'z hissalarini qo'shishi natijasida albatta menimcha bu bir yaxshi natija beradi. Yana bir hududlarimiz bor, misol uchun dehqonchilikka, boshqa hududimiz chorvachilikka ham o'zini ixtisosligi mavjud. Deputatlarga ham bu bir qator bu vazifani yuklamoqda. O'sha dasturni endilikda o'sha o'zini ijtimoiy o'sha sohalarga bo'lgan e'tibor bilan bir qatorda o'zini vazifasini deputatlar ham belgilab oldilar. Biz o'zimizni demak yillik rejamizni tuzdik. Mana ushbu yillik rejada har bitta qo'mitani rejasi va umumiy demak palata rejasida ham o'z aksi etdi. Biz mana o'sha manzilli ravishda bajarilishini o'rganib boramiz va tegishli vazirliklar bilan demak hamkorlikda ishlashni yo'lga qo'yamiz.
Ben hazır, ben takdirler ötüşüm joyski, hazırda respublikamızda 33'te tumanda rivojlanish derecesi bir qator asta-sekinlik bilan borayotganligi, orqada qolayotganligi ma'lum bo'ldi. Endi mana shu hududlarga alohida e'tibor qaratgan holatda, u yerdagi mahallalar bilan ishlash, o'sha mahallalardagi manzilli ravishda 970 ta mahalla bo'ladigan bo'lsa, o'sha mahallalarda eng zarur bo'lgan nima kerak aholi uchun, o'sha tadbirkorlik uchun ham, bandlik uchun ham, ta'lim uchun ham eng zarur bo'lgan o'sha elektr energiyasi bilan ta'minlanishi, ichimlik suvi bilan ta'minlanishi yoki o'sha mahallalarda ko'chalarini demak obod bo'lishi, asfalt qilinishi, bu masalalar ham endilikda mana shu demak dasturni bajarilishi bilan bir qatorda doimiy nazorat ostida bo'ladi va bu borada demak parlamentni ham o'ziga xos bir o'z hissasini qo'shadi deb o'ylayman. Agar davlat dasturidan kelib chiqadigan bo'lsak, joriy yilning 1-apreldan boshlab O'zbekistonda minimal aholining minimal iste'mol xarajatlari qiymatini e'lon qilib borish tajribasi bo'yicha alohida topshiriq berilgan. Mazkur masala ham, mazkur amaliyot ham vazirlik oldidagi asosiy vazifalardan biri bo'lib hisoblanadi. Bunda xalqaro tashkilotlar bilan birgalikda so'rovnoma ishlab chiqilgan. So'rovnomani asosiy yo'nalishlari shu bitta xonadonga kirgan holatingizda ushbu xonadonni eng shu kam iste'mol nimadan iborat? Bir inson yashashi uchun moddiy, oziq-ovqat, nooziq-ovqat vositalaridan, xizmatlardan foydalanish uchun eng kamida unga nima kerak? Hozir ta'kidlab o'tganingizdek, iste'mol savatchasi bu aynan ana shu kambag'allikni chegarasi belgilashdagi bir vositalardan biri bo'lsa, aholining minimal iste'mol xarajatlari qiymati bu jahondagi bugungi kundagi rivojlangan mamlakatlardagi yaxshi natija keltirayotgan yangi alohida usul O'zbekistonda joriy qilish arafasida turibdi. Mazkur usulga asosan har bir xonadonga, har bir oilaga kirgan holda ushbu xonadondagi oila vakillarini, a'zolarini hayot kechirish uchun eng kamida minimal bo'lgan ehtiyojlari bir o'zida qamrab olgan, aks ettiradigan hisob-kitoblarni bir majmui deb qaraladi. Bu oxirgi yakuniy chiqadigan ko'rsatkich bundan keyingi mamlakatimizda shu fuqarolarni ijtimoiy himoya qilish borasidagi siyosati uchun asosiy hisob-kitob vositasi, asosiy bir instrumentga aylanadi. Davlat tomonidan ko'rsatilayotgan ijtimoiy xizmatlar bor, hammamiz bilamiz, nafaqadagi fuqaro bo'lsa nafaqa olishi, boquvchisini yo'qotgan oila uchun alohida yordam turlari yoki bo'lmasa farzandlarini voyaga yetgunga qadar beriladigan yordamlar, ehtiyojmand oilalarni o'sha bog'cha yoshidagi farzandlarini bog'cha to'lovlarini, maktabgacha ta'lim uchun to'lovlari yoki masalan maktab yoshidagi bolalarni shu issiq kiyimlar bilan ta'minlanishi deb misol keltirishimiz mumkin. Bu kabi 30 turga yaqin o'sha ijtimoiy xizmatlar bor davlat tomonidan shu kungacha berib kelinyapti. Bu bir nechta tashkilotlar tomonidan berib kelinyapti. Mahalla vazirligi ham bor bu yerda, kasaba uyushmasi ham, ko'plab davlat tashkilotlari tomonidan aholi uchun berilayotgan ijtimoiy xizmatlar alohida yo'nalishlarda o'rtada shu xizmatlardan foydalanilyapti. Bundan keyingi bosqichda esa barcha ijtimoiy xizmatlarni bitta yagona bir joyga jamlagan holda, sodda qilib tushuntiradigan bo'lsak, jamlagan holda amalga oshirilishi rejalashtirilyapti. Soddaroq qilib aytadigan bo'lsak, davlat tomonidan ko'rsatilayotgan ijtimoiy xizmatlarni yagona bir markazga jamlashtirish orqali bir yo'nalishdan foydalandi. Ya'ni davlat dasturida ham aks ettirilgan mazkur yo'nalish ehtiyojmand oila, ya'ni temir daftarlar ro'yxatiga kiritilgan 2020 yilda o'sha tashkil etilgan yagona ijtimoiy himoya reyestr agar tashkil qilingan bo'lsa, ushbu ro'yxatlarga kiritilgan oilalar deb qaraydigan bo'lsak, ikkinchi tomonni esa davlat deb qaraymiz. Ushbu ikki tomon o'rtasida ijtimoiy shartnoma imzolanishi amaliyoti bu 2021 yildan boshlab yo'lga qo'yiladi. Ya'ni har bir oilani holatdan kelib chiqib, birinchi navbatda uni holat o'rganiladi. Mazkur ijtimoiy himoyaga ko'makka muhtoj oila holat o'rganilgandan keyin ushbu oilaga davlat tomonidan beriladigan ijtimoiy xizmat turlari taklif etiladi. Bunda ishsiz, og'ir sharoitdagi ehtiyojmand oila bir yo'nalish bo'ladigan bo'lsa, nogironligi bor oilalar ikkinchi yo'nalishda, boquvchisini yo'qotgan oilalar uchinchi yo'nalishda alohida bir tavsiflangan holda, turlangan holda amalga oshiriladi. Oila o'rtasida hamda davlat tomonidan berilayotgan xizmatlar taqdim etish uchun ikki tomon o'rtasida tuziladigan shartnoma de belgilanish alohida bir bandlar keltirilgan. Bunda davlat tomonidan beriladigan ijtimoiy xizmatlar taklif etilayotgan bo'lsa, o'z o'rnida mazkur oila vakillarining ham ijtimoiy mas'uliyat belgilab beriladi.
Demek bu yıl qog'ozda imzolanadimi? İmzolanadi. Bu imzolangan holda shartnomalar imzolanadi. Mazkur shartnomalar har bitta tuman shahar hokimliklarida iqtisodiy taraqqiyot va kamalik qisqartirish bo'yicha birinchi o'rinbosarlari tomonidan tasdiqlanadi, imzolanadi. Ushbu shartnomaga asosan oilaga muddat belgilangan holda ishlar amalga oshiriladi. Deylik, birinchi yilda 1, 2, 3, 4 ijtimoiy xizmatlarni sizga beriladi. Sizga qo'shimcha ravishda tushuntirganda, xo'p, masalan, deylik, bitta oila, xo'p, bir boquvchisini yo'qotgan ayol, 4 nafar farzandi bor. Masalan, oilada moddiy holati juda ham shu qiyinchilik holatida to'g'ri ahvolda. Ushbu oilaga kirib, birinchi navbatda o'rganilganda, uni yashash sharoiti, uy joyining ahvoli, holati o'rganilgandan so'ng, ushbu oilaga davlat tomonidan beriladigan ijtimoiy xizmatlar taklif etiladi. Ya'ni, bu oilada 4 nafar farzandi bo'lganligi uchun 3 va undan ortiq farzandlarga beriladigan nafaqa pullari taklif etiladi. Maktab yoshidagi farzandlar uchun qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish uchun qishki kiyim-bosh bilan ta'minlanish maqsadida alohida yordamlar taklif etiladi. Misol qilib aytadigan bo'lsak, buni ham raqam bilan 2020-yilda har bir o'sha farzand uchun 500 ming so'mdan qishki kiyim-bosh olish uchun o'sha o'qish jarayonlariga tayyorgarlik ko'rish uchun yordam ko'rsatildi. Har bir farzandiga, har bir farzandiga 500 ming. Hammasiga emas. Yo'q. Har biriga alohidadan 500 ming berildi. Xuddi shunday. 4 ta bola bo'lsa, masalan, 2 million pul berilganmi? Xuddi shunday. Aha. Yana qanday bo'lsa ijtimoiy xizmatlar degan? Bog'cha yoshidagi bolasini o'sha bog'cha to'lovlarini to'lab berish kabi bir nechta davlat tomonidan berilayotgan yordamlarni unga taklif qilinadigan bo'lsa, bunga qo'shimcha ravishda hozirgi kunda berilayotgan imkoniyatlar bor. Ya'ni ijtimoiy imtiyozli kreditlar asosida tadbirkorlik yo'lga qo'yishingiz mumkin. 4862 sonli qaror bor. Unga asosan yoshlarimiz, barcha o'sha tadbirkorlik boshlash istagida bo'lgan fuqarolarimiz imtiyozli ravishda kreditlardan foydalanishi mumkin. Yoki biz boya ta'kidlab o'tganimizdek, tadbirkorlik boshlayotgan ko'nikmasi bor uni, hunarmand, imkoniyati bor, sharoiti bor, bilimi bor, lekin ushbu hunarmandchiligini yoki bir tadbirkorligini boshlash uchun bittagina tikish mashinasi yoki bo'lmasa bir boy kulol deb ta'kidlandi, misol qilib aytadigan bo'lsak, kulolchilik dastgohi, shu kabi asbob-uskunalarni xarid qilish uchun davlat tomonidan 7 million so'm miqdorida subsidiya ajratilishi birinchi yilda taklif qilinadi. Ushbu oila subsidiyani oldi, shu kunga qadar o'zini sharoitidan, bir tirikchilikdan kelib chiqib, bolasini pulini to'layapti, maktabiga pul to'layapti, kiyintiryapti. Bu ketayotgan xarajatlari davlat tomonidan qoplab berilishi boy oilani o'zini topayotgan daromadi jamg'arilishiga, tejalishiga olib kelyapti. O'z o'rinda uni imkoniyati qaysidir ma'noda aytadigan bo'lsak, ko'payishiga. Boshlagan tadbirkorligi, boshlagan hunarmandchiligi, faoliyati natijasida oylik har o'sha oilani bir oilasi kirib kelayotgan daromad manbayini shakllanishiga kelishi mumkin. Ikkinchi yildan boshlab esa mazkur shartlar o'z o'rinda o'zgaradi. İkinci yilga kelib, birinchi yilda taqdim etilgan kreditlarni yoki bir subsidiyalarni fuqaro tomonidan, oila tomonidan ijtimoiy mas'uliyati javobgarligidan kelib chiqqan holda holati o'rganiladi. Ushbu faoliyatini davom ettiryaptimi? Unga berilgan asbob-uskunani sotib yubormadimi? Yoki bo'lmasa faoliyatini to'xtatib qo'ymadimi? Qanaqadir ko'mak kerakmi? Belgilangan muddatlarda har bir oila bilan mahalla vazirligi, mahalla va oila qo'llab-quvvatlash vazirligi, iqtisodiy taraqqiyot vazirligi va boshqa bir qator mas'ul idora tashkilotlari bilan birgalikda ushbu oila bilan individual ishlaniladi. Endi Muhammadjon aka, mana davlat dasturida yana bir qiziq bir qismi bor ekanda, bu ta'lim yo'nalishidagi o'sha shu moddiy jihatdan o'zgina qiynalib qolgan, kambag'al bo'lgan odamlarga yana bir yordam berilar ekan-a. Shu haqda ham o'zgina to'xtalib o'tsangiz. Mana bugun biz sizlar bilan muhokama jarayonimizda kambag'allikdan chiqarishda bir qator mexanizmlarini bir ko'rib chiqyapmiz. Bu o'sha dehqonchilikka ajratilayotgan yordam yoki mana bu subsidiyalar berish bilan bir qatorda ta'lim sohasiga ham alohida, bu ta'lim sohasi ham kambag'allikni bir qisqarishiga sabab bo'luvchi bir omil. Bu borada aytishimiz mumkinki, mana ijtimoiy lift degan tushuncha mavjud. Buni Singapur tajribasi deb bizga ko'p aytib o'tiladi. Agar oilada bir nafar inson ta'lim olsa, ertaga u uzoq muddatda shu oilani kambag'allikdan chiqishi va barqaror hayotga bir sabab bo'lishi mumkin. Shundan kelib chiqqan holatda ta'limga davlatimizda katta e'tibor qaratilgan. Ayniqsa yoshlarni ta'limiga e'tibor qaratilgan. Men ikkita jihatga to'xtalib o'tmoqchiman. Bu birinchisi, mana shu davlat dasturida belgilangan holatda ehtiyojmand oilalarni qizlarga, xotin-qizlarga
demek davlat granti asosida ta'lim olishni demek yo'lga qo'yilgan edi 2020 yilda mana ularni sonini 2000 nafargacha oshirish belgilab qo'yildi davlat dasturida. Bu ham bu 2021 yilda 2 barobar oshirilishi 2000 nafar xotin-qizlarni oliy ta'lim muassasasida demek tahsil olishga imkoniyat yaratib berilyapti. Bu bir alohida ularga bo'lgan e'tibor. Shu bilan bir qatorda endilikda mana shu joriy yilda ta'lim oluvchilarda mana soni ko'p sonligidan kelib chiqqan holatda davlat byudjeti 25%ga oshmoqda. 25%da davlat granti miqdori oshib bormoqda. Bu ham o'sha yoshlarni ta'lim olishi, ko'proq bilim olishi hamda oilasini mana shu qiyin ahvoldan olib chiqishiga bir ko'mak deyishimiz mumkin. Shu bilan birga yana bir jihat borki, mana oldinlari oilalarda bir nechta farzand ta'lim olardi. Bu ularda shunday bir qiyinchilikka yuzaga keltirishi mumkin edi. Agar akasi yoki opasi tahsil olsa, keyingi farzandlar boshqa bir sohada faoliyat yuritar edi. Mana shunaqangi o'qimay qo'yardi. Mana bu kabi holatni oldini olish, ijtimoiy bir shunday bir holat yuzaga kelishini oldini olish, bilimga chanqoq bir g'oyasi bor, ichidan o'qishni xohlab turgan yoshlar ta'limdan uzoqlashib qolardi. Shu kabi holatda salbiy jihatini kamaytirish uchun, oldini olish uchun endilikda agar bir oilada 2 va undan ortiq nafar farzand tahsil olayotgan bo'lsa, ularga davlat tomonidan o'sha maxsus ta'lim krediti berish yo'lga qo'yilmoqda. Bu kreditni shunday bir afzallik jihati borki, endilikda o'sha olingan kredit mablag'ini qaytarib berish masalasi oliy ta'lim muassasasini o'sha talaba bo'lib kredit olgan talaba ta'lim dargohini tugatadi, ishga kiradi, ishni boshlab o'sha oylik olgandan keyingina o'sha kreditni qaytarib beradi. Bu ham oilalarga berilgan bir imtiyoz. Yoshlarda o'zini ertangi kunga ishonchini mustahkamlanishi. Yanada ko'proq mana shu oilani bir iqtisodiy jihatdan oilaga bir ko'mak deb ko'rishimiz mumkin. Juda ham bir quvonchli yoshlar orasida bir katta bir quvonch bilan kutib olindi ushbu band. Muhammadjon aka juda ham to'g'ri aytyapsiz aka, bu yerda bechora talaba kontraktini o'ylaydimi, o'qishini o'ylaydimi, boyaginda shartnoma pulini to'lashib kerak deb o'zini ishga uradi, bu yerda o'qish qolib ketadi. Juda ham yaxshi o'ylangan bir reja ekan. Va talabalar ham menimcha juda xursand bo'lishsa kerak. Va aytib o'tdingizki, 2000 nafar xotin-qiz bemalol shu davlat grantida o'qishi mumkin ekan-da. Alisher aka, mana siz bir qiz chiqargan, o'g'il uylagan insonsiz. Mana shu davlat dasturida xotin-qizlar uchun alohida bir 2000 ta ayolga, 2000 ta qizga mana shunday bir imtiyoz berilishi, ularni o'sha kontrakt to'lab berilishi, shartnomasi to'lab berilishidan bir ko'zlangan maqsad nima deb o'ylaysiz? Buni bir natijasi qanday bo'ladi aka? Juda ham kuchli qadam. Men tadbirkor bo'lishimning asosiy sababi 3 ta bolam baravar oliygohda o'qigani. Yana qaytib tadbirkorlikka o'tib ketganim sabab. O'zim shaxsan. Bu oson narsa emas, kontrakt to'lash bir yoki 2 va undan oshiq talabani o'qitish juda ham qiyin masala. Oilani byudjetdagi bu rostakam ta'sir ko'rsatadi, og'ir ta'sir ko'rsatadi. Mana shu holatlar ta'lim krediti berilishi, bu juda ham o'sha paytda men orzu qilganman bu narsani ketidan bo'lmagan. Bo'lmagan, iloji bo'lmagan. Mana hozirgi 2000 ta ayol qizga ta'lim grantlarini ajratilishi, ularni oliy ma'lumotli qilishdagi davlatning ko'magi, bu har bir ayolni 2tadan 3tadan bolasi bo'lsa, mana shularni yetuk inson bo'lib chiqishi uchun qo'yilgan qadam. Shunday. Mana masalan 2ta 3ta farzandi bor, demak, 4000, 5000 inson yetuklikka qarab yuradi. Bu o'sha botqoqlikdan chiqib ketadi. Oliy ma'lumotli ayolning farzandi albatta oliy ma'lumotli bo'lmasa ham juda ham hunarli yoki qanaqadir bilimga ega bo'ladi. Jamiyatning o'rnini topib oladi. Jamiyatning o'rnini topib oladi. Chunki biz erkinlik ishdamiz. Ertabdan kechgacha ishdamiz, o'zimizni ishimiz bilan o'zimiz ovoramiz. Ayollar uyda farzandlarga qaraydi. Ayollar ularga o'sha harf o'rgatadi, ayollar o'sha dunyoni tanitadi, qonun qoida pasbalonni o'rgatadi. Mana shu holatda o'sha ijtimoiy qiyin ahvolda qolgan xonadonlarda aynan ayollarni yoki qizlarni tanlab olib ularga ta'lim berilishi mana shu xonadonni, shu avlodni tepaga qo'yadigan birinchi qadamlardan biri bo'ladi. Mana shu holatdagi ayollarimizga, qizlarimizga mana o'zbek xalqida mana o'zimga maslahat berishga nima qilasan qizingni o'qitib. Bu qarash bor afsuski. Bor, bor. Mana o'zimga shu maslahatni berishga. Qiz bola o'qib shahar olib yurarmi deymiz. Borda endi. Shunaqa gap bor, ayniqsa o'zbek xonadonlarda ko'p bu narsa. Men shu savolga bir javob bilan qaytargan edim. Hech kim
hayotda sug'urtalanmagan. Shunday. Bu mana shunaqa holat bo'ladiki, erkakning ishi orqaga ketib qoladi. Kasal bo'lib qolishi mumkin. Yoki qanaqadir ijtimoiy yoki qanaqadir xavf-xatarga duch kelib qolishi mumkin. Kasbi bankrot bo'lishi mumkin. Qanaqadir holat yo'q. Qanaqadir holatda, qanaqadir holatda oilani tortish vazifasi ayol kishiga o'tib qolishi mumkin. Mana shu hayot bu oldindan bir narsa deb bo'lmaydi. Hayotda bu e'tibor hech kim sug'urtalanmagan bu narsa. Erkaklar ishi rivojlansin, erkaklar boy bo'lsin. Bu biz faqat shu narsani duosidamiz. Lekin orqaga ketib qolganda ishi yoki qanaqadir qiyinchilikka kasal bo'lib qoldi, bir bo'lmaydi. Shu holatda oilani tortib ketishda ayol ham imkoniyati bo'lishi kerak. Imkoniyatiki salohiyati bo'lishi kerak. Bilimi bo'lishi kerak, hunari bo'lishi kerak. Bir ayol bir oilani tortib bilishi kerak. Bu shart bo'lmasa, lekin agar erkak ham ayol ham oilani tortadigan bo'lsa, bu oilani ijtimoiy holati boshqacha bo'ladi, imkoniyatlari boshqacha bo'ladi. Mantiqan oladigan bo'lsak, oilani birinchidan ta'lim tarbiyasida bolalar farzandlarini o'qitish, to'g'ri yo'lga yo'naltirishda ayolning roli juda ham katta. Ikkinchidan ayol kishi ham oilani torta bilishi kerak. Ayol kishi zaifa degan gaplar orqada qolgan. Ayol kishini chekkaga surib qo'yish noto'g'ri. O'g'ilmi, qizmi bir xil munosabatda bo'lib, bir xil ta'lim, bir xil tarbiya, bir xil hunar bo'lgan e'tiborni bir xil olib borish kerak. Shu holatda prezidentimiz 2000 ta shu ehtiyojmand oiladagi ayol qizligi beriladigan grantlar bu qanchadan qancha oilalarni, qanchadan qancha avlodlarni tepaga olib chiqishga qo'yilgan qadam. Endi mana suhbat asnosida ma'lum bo'layapti-da, mana bu bir juda katta hujjatning bor yo'g'i bir bittagina bir bandi haqida suhbat qurdik va shu bandda qancha masala borligi, bundan bir qancha izgu maqsad ko'zlangani, qancha choralar o'ylangani, bu xalqning bir erta farovon yashash uchun, har bir fuqaroning bir hayotdan rozi bo'lishi uchun qanchalik bir muhim qadamlar qo'yilayotganligi mana shu suhbat jarayonida ma'lum bo'layapti-da. Haligi masalaning iqtisodiy jihati, masalaning ijtimoiy jihatlari, masalaning bir ruhiy jihati, bitta millatning bir xalqning kelajagiga doir bo'lgan muhim masala ekanligi oydinlashmoqda. Biz mana shu davlat dasturining muhokamasini keyingi dasturlarimizda ham davom ettirishni niyat qilganmiz. Muhim hujjatni ishlab chiqishda ham ancha vaqt ketgan. Buni tushuntirib berish, odamlarga sharhlab berish, u yerda ko'zlangan bir ajoyib maqsadlar, izgu niyatlar va aniq har bir tizim oldiga, har bir mutasaddi oldiga qo'yilgan aniq vazifalar, bular haqida xalqimizga tushuntirish berish, odamlarga bir sharh berish juda ham yaxshi menimcha, chunki qonun tili murakkab tilda. Mana Muhammadjon aka va ayrim qonunlarni o'qib ham tushunmaydi ko'pchilik. Ko'pchilik toqat ham qila olmaydi, 300 bet, 400 bet bir katta hujjat ekan, buni o'qib chiqishga qancha vaqtim ketadi, boshim og'riydi deydi. Mana shunday sizlarda mutasaddilar kelib, mana shunday odamlarimizga tushuntirib bersa, murakkab joylarini osongina qilib bersa, bu juda ham o'zining yaxshi mevalarini, shirin, totli mevalarini beradi va eng asosiysi xalqimiz bir boy yashasa, ertasidan xursand bo'lsa, o'ylagan izgu niyatlariga erishsa, biz ham o'zimizning vazifamizni bajaryapmiz, shu elning xizmatini qilyapmiz deb o'ylaymiz. Studiyamizga tashrif buyurganingiz, o'zingizni, vaqtingizni, eng asosiysi qimmatli fikrlaringizni, tahlillaringizni bizdan, qolaversa teletomoshabinlarimizdan ayamaganingiz uchun sizga o'zimizning samimiy minnatdorchiligimizni bildiramiz. Yana bir marta studiyamizga xush kelibsiz deymiz. Barchamizni tinchlik, xotirjamlik, salomatlik hech qachon tark etmasin. Dasturlarimizda yana ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.